Oh yurak, bunchalar bezovtasan. Qani manjilak xotiningiz? Ey, bu yerda nima qilyapsan deyapman. Chiq, chiq uyimdan. Chaqiring! Hech kim yo'q dedim senga. Assalomu alaykum. Mana shumi? O'yinchis. Megajin, kelmaysanmi birovni oilasini buzishga? Ey, Shohid, Bolalarim uvolidan o'zingni bos. qo'rqmaysan. Nima aybim bor? Nimaga xotin olasiz ustimga? Ketmayman. Bugun hal qilamiz. Yoki u, yoki men. 10 daqiqa sizga. 10 daqiqada ortimdan chiqmasangiz, uyingizni ham, bolalaringizni ham hammasini yoqaman. Ertaga janozaga borasiz. Xayr dedim unutmoq uchun, o'rtamizda sevgi muzladi. Xayr dedim unutmoq uchun, o'rtamizda sevgi muzladi. Unutmoqqa yetmadi kuchim, bugun seni yurak izladi. Unutmoqqa yetmadi kuchim, bugun seni yurak izladi. Yolg'izligim kimlardir sezib, mening ko'nglim olmoq ko'zladi. Yolg'izligim kimlardir sezib, mening ko'nglim olmoq ko'zladi. Begonadan yuragim bezib, faqat seni, seni izladi. Ey, begonadan yuragim bezib, faqat seni, seni izladi. Oh, oh, oshiq yurak seni izladi. Oh, oh, kuylatib zor etib qiynadi. Bolalaringni sog' salomat ko'rish xohlasang, tinch qo'ygin. Bolalarimni tiliga olma. Kerak bo'lsa, butun dunyodan kechaman bolalar uchun. Oilasida mehr topmagan erkak ko'chadan qidiradi. Sen megajin. Qo'yib bor, qo'yib bor sochimni. Men bilan ajrashib, oilam buzilib ketsa, sen aybdor bo'lasan. Bo'ysunmasdan hukmiga yurak, faryod qilib yig'lab o'zladi. Bilmam unga nechun sen kerak, bugun yurak seni izladi. Ishq o'tida yonishin aytib, yurakkinam tilsiz so'zladi. Yoningga men keldim-ku qaytib, chunki yurak seni izladi. Yoningga men keldim-ku qaytib, chunki yurak seni izladi. Oh, oh, oshiq yurak seni izladi. Oh, oh, kuylatib zor etib qiynadi. Oh, oh, oshiq yurak seni izladi. Oh, oh, kuylatib zor etib qiynadi.